Biologiya hayot sirlarini chuqur o'rganadigan muqaddas fan. Tarix bilan kelajak sari. Kimyo bu cheksiz imkoniyatlar dunyosi. Matematika fanlar ichida shoh, uning sirlaridan bo'lingiz ogoh. Akademik litsey hayotingizni tubdan o'zgartiruvchi nuqta. Men Rahimov Otabek Karimbayevich, Urganch davlat universiteti akademik litseyi direktoriman. Joriy yilda akademik litseyimizni 311 nafar o'quvchi tugatdi. Shundan 86 nafari imtiyozli diplom bilan, 3 nafari oltin medal, 3 nafari kumush medal bilan akademik litseyda o'quv yilini yakunladi. 2023-2024 o'quv yilida akademik litseyimizning 90% o'quvchilari oliy o'quv yurti talabalari safidan joy olishdi. Siz ham katta hayotga qadam tashlashda tanlovda adashmang. Urdu akademik litseyiga hujjat topshiring.